Необычный корейский narsalarni yeb ko'ramiz. Birinchisi bizada mana bunaqa chips, adashmasam agar. Oh, пахнет нормально. A, bu, короче, asalli chips ekan. Man bunga 10 dan 10 qo'yaman. Keyingisi. Ha. Xullas, bu bug'doyli nimadir ekan, menga uncha yoqmadi. 10 dan 5. Nodi. Ochildi. Vau! Qaranglar. Menga yoqdi. 10 dan 8 qo'yaman. Tayyorlangan tteokbokki. Menga tteokbokki прям топовыйsi bo'ldi. 10 dan 100. Endi shunaqa snacklarni qayerdan olsam ekan degan savolinglarga men sizlarga albatta tavsiya qilaman. Так что ularni отметка qilib qo'yaman, o'zinglar kirib lokatsiyasi qayerdaligini ko'rsanglar bo'ladi.